Talablarga binoan uyga qachon ketamiz? 2. To'g'risini yetyapmiz. Таможня ga yetyapmiz. Ishonaveringlar, do'stlar, uyga mana ketyapmiz. Bizga bugun tantana, ko'plar uchdilar chana. Ishlar qolib ketdi chala, uyga mana ketyapmiz. Bashara ketgan ishib, xo'jayin bilan tortishib, yuklarimiz ortishib, uyga mana ketyapmiz. Ishladik chiqib jonlar, tushib ketsa ham shomlar, zo'rg'a yopildi tomlar. Uyga mana ketyapmiz. Yo'lga chiqqanda общий ko'plar bo'lib ketdi vahshiy. Qaytib kelmayman вообще. Uyga mana ketyapmiz. Mana kelyapti qishlar. Tugamaydi ekan ishlar. Alvido, beton g'ishtlar. Uyga mana ketyapmiz. To'g'ri, qiynaldik rosa. Yuvdik laganu kosa. Haydovchi gazni bosa. Uyga mana ketyapmiz. Yaxshi qoling, ishchilar, vali ketgan g'ishtchilar, qoldi uyda toshchilar. Uyga mana ketyapmiz. Qancha bo'lsa ham og'ir, she'r yozdi G'ulam Qodir. Kulishib yurib oxir uyga mana ketyapmiz. Kimni kelmas ketgisi, вообще qolmagan kuchi bu she'rimni ikkisi. Kutinglar, chiqar uchi. Kanalga qo'yar Ahmad, e'tiboringlar uchun rahmat. G'ulom Qodir.